Салам алейкум, құрметті талабалар. Махсус фандарын оқытыш методикасы пәні дәуірісі, үшінші мағызамыздың мағызусы, боз методарын үшіншасы, ба оның тамайлар деп атарады. Бұл мағызу юзастан, сіз білән демек, боз методарын үшіншасы хақыда, боз методарын тамайлар хақыда, ба боз методарын асосар хақыда кепілешамыз. Боз методарын үшіншасы дема деген. Демек, боз метод сөзі өзі кетіп орбера деген болсын, демек, методтан кейінге деген мағызды. Яғни, ұшы тіл оқытыш методлары мағын бір нұқтаға жеткенде өзінің оқымайды, яғни ұшы заман талабыға жауап бермейді деген философияға келген пайда, пайда болған түсінікті бұл. Осы метод талым, бірінші нәрсе оған жауап беріш керек, ол альтернатив метод емес. Яғни, ұшы пайда мавжуд болған тіл оқытыш методларға альтернатив метод емес, бәлкі методдың өзіге альтернатив вазияты. Бұл метод вазиятта, демек, оқытушы автономиясы бірінші орынға қойылады. Яғни, бұнда назариядан бастап, кейін методика ішлеп шығып, кейін оқытушыға кетіп барушы емес, бәлкі осы тәлім жарайонының асосий субъекті сыпатыда оқытушыға етібар қаратылады. Ва бұл метод тәлімі, демек, асосий хусусиятлардан біздесі бұл қатъи прагматизм, яғни амалиотқа өте бағланғандықтар. Бозметод талымны бүйдегі үшті тамайлы бар. Бұл өзіге қасылик, амалилик ба имканлилик тамайлыларыдыр. Хоп, амалилик тамайлы немедген? Демек, оқытушы тамарыдан яратылген амалиот назариясы бұнда асаси өрінді тұрады. Яғни, бай айтып бұлкенінде, юқарда айтып бұлкенінде, назария авал типадан пайда болып, кейін метод яратылып, кейін оқытушы кейдіп кемейді, бәлкі оқытушы өз тәжірибасы дауамыда ана үші назарияны яратышы керек болады. Яғни, өз амалиотыға асосланген қалды тіл оқытыш жарайонның назариясыны өзі яратады. Амалиоттан келіп шықып, демек, яратылмаген назария файда бермейді деп қаралады. Оқытушы бұны үшін, демек, муаммаларыны тоғыры түшініші ба тоғыры халқылыш қыла алыш керек. Яғни, оқытушы дәрс берер екен, өз фаолиятыға танқиди ендіш алыш керек. Бұл қар дайым, мысалан, болышы мүмкін бұген ихтималларын қысапке алышы. Мысалан, қана қадыр мағзуны ұтарыкен, ұнда файдалан өткен қайсыдыр тіл бірлігі, қайсыдыр оқушыда негатив реакция келтіршу мүмкінлігіні, келтіріп шығаршы мүмкінлігіні, ва қайсыдыр бола бұл нәрсен күшінмей қалышы мүмкінлігіні ихтималы назарда тұтушы лазым. Ва қар дайым, өші максимал дәрежеде бұл нәрсені алдын алышке харакет қылыш керек. Яғни, малыматты демек, тәхлил қылышы ба бақалашы, ана өші жарайанда демек, альтернатив яндашуыны назарда тұтушы, ва оларының ішінен ең яқшы альтернативіні әлі алыш керек. Кейінгі тамайыл, бұл өзіге қасылік тамайылыдыр. Мана шо чықаты білан, хам, демек, постметод талым, авалгі методлардан қатей фарқылады. Яғни, бұнда, алдыңгі маруызамызды айты бұлды ки, методлар хама үшін бір размер яндашу асасында ішіліп шықылгенді. Айнан постметод бұн арсаны инкар қылады. Ва, қар бір жәмеет, қар бір талым институты, ба қалы берсе, қар бір орган үшілер құлқы өзіге қастыр дейді. Яғни, бұлардың өзіге қастылығында бірінші орынге қойады. Бұн арсаны, масалан, қар бір оқытушы өз тәжірибесі де күзеткен. Масалан, мен бітті фардан, бітті мағзуны үшті патокке кірсам, үшілі патокта мағзуны үшілі үшіндірам. Чүнкі, аудитория, табиі ки, бошқа-бошқа адамлардан тәшкіл топкендан кейін, оларының қабыл қылышы, оларының бұл мағзу кетчен болған білімі, оларының кейфиеті, бақыл қазалар бір-бірден фарқ қылады. Ва оқытушы ана үші жарайонге мостлашмасы екен, талым жарайоны сабырады бермейді. Мана шу үшінен, демек, өзіге қасылық тамайылыды, оқытушының ана үші өзгерішлерге мұасы болышы, ва үші қарбетті өзгерішке мостлашу үшін болышыны талап қылады. Кейінгі тамайыл бұл имканлилік тамайылыды баталады. Бұнда оқытушы ба органушыға талым жарайонның субъекті сұпаты да қаралады. Қар қандай дәрс материалы тәйірленіпкен, өші дәрс жарайоны алып барылар екен, өші субъектінің, қар бірінің, демек, өнің іштимали сыныфы, ирқы, джинсы, милләті, өлерінің талым жарайоныға тасыры білен қысаплашылышы шарт. Мана шу нәрсе, демек, постметод талымның инфонділік тамайының жүйе қырады.
Postmeta ta'limning asoslari nimalardan iborat? Uning asosi sifatida, demak, ushbu postmeta ta'lim tushunchasini taklif qilgan olim makrostrategik asosni keltiradi. Makrostrategik asos makrostrategiyalar va mikrostrategiyalardan tashkil topiladi. Xo'p, makrostrategiyaning o'zi nima? Makrostrategiya umumiy reja bo'lib, o'qituvchi uning doirasida o'z vaziyatiga bog'liq ehtiyojdan kelib chiqqan mikrostrategiyalarni yoki dars texnikasini ishlab chiqishi mumkin bo'ladi. Makrostrategiya deganda buni dars jarayoniga nisbatan, ta'lim jarayoniga nisbatan umumiy yondashuv deb olishimiz mumkin. Hozir demak, makrostrategiyalar bilan tanishamsizmi? Yana tushunarliroq bo'ladi. Demak, makrostrategiyalarning birinchisi bu o'rganish imkoniyatlarini kengaytirish makrostrategiyasidir. Bu nima degani? Ta'lim jarayoni dars deylik, bolaga o'rganish imkoniyatini yaratadigan jarayon deb qaraladi. Ya'ni o'qituvchi bir narsani o'qitar ekan, bu sinfdagi har bir o'quvchi uni o'qituvchi xohlagandek tushundi degani emas. Shuning uchun, demak, oxir-oqibat natijani baribir o'rganuvchi hal qilar ekan, o'shaning uchun o'rganuvchiga demak o'rganish imkoniyatlarini yaratib berish nazarda tutiladi. Bunda o'qituvchini, demak, shu ta'lim jarayonini boshqaruvchisi va o'rganish aqlarini me'yorlashtiruvchisi sifatida yuzaga chiqadi. Ta'lim jarayonini, demak, o'rganish imkoniyatini yaratuvchi va rivojlantiruvchi jarayon sifatida qaraladi. Keyingi makrostrategiya bu qabul qilishdagi nomuvofiqliklarni kamaytirish. Ya'ni, o'qituvchi ma'lum bir bilimni yetkazar ekan, aynan qanaqadir nomuvofiqliklar kelib chiqqandagina o'rganuvchi uni tushunmay qoladi. O'qituvchini, demak, vazifasi ana o'sha nomuvofiqliklarni maksimal darajada kamaytirishdan iboratdir. Keyingi makrostrategiya bu kelishilgan o'zaro munosabat. Bunda o'zaro munosabat deganda faqat o'qituvchi bilan o'rganuvchi munosabati emas, balki demak o'rganuvchi va o'rganuvchi o'rtasidagi munosabat ham, o'qituvchi bilan o'rganuvchi o'rtasidagi munosabat ham nazarda tutiladi. Unga ko'ra demak o'rganuvchi faqat javob beribgina qolmay, ma'lum bir tashabbuslarni o'zi ham aytishi mumkin. Ma'lum bir mavzuda gapirishni yoki qanaqadir vazifani bajarishni demak o'zi ham taklif qilishi mumkin. Keyingi makrostrategiya o'rganuvchi avtonomiyasini qo'llab-quvvatlash. Bu bevosita keyingi makrostrategiyaning mantiqiy davomi sifatida qaralishi mumkin. Bunda o'rganuvchilarga o'rganishda o'z-o'zini yo'naltirish va nazorat qilish uchun zarur vositalar va qurollar bilan ta'minlash nazarda tutiladi. Ya'ni o'rganuvchining avtonomiyasi ta'minlanar ekan, bu bilan o'rganuvchiga o'sha o'rganish jarayoniga nisbatan mas'uliyatni yaxshiroq his qilishiga yordam beradi. Keyingi makrostrategiya bu lisoniy malakani o'stirishdir. Ya'ni har qanday til ta'limi o'quvchida lisoniy malakani o'stirishi kerak. Bu o'sha til ta'limining asosiy maqsadlaridan bittasi. Buning uchun, demak, tilning rasmiy va funksional jihatlariga darslar jarayonida e'tibor qaratish lozimdir. Ya'ni rasmiy jihatlari, o'sha rasmiy uslublari qanaqa doirada o'sha o'quvchiga kerak bo'ladigan zaruriy matn yaratish ko'nikmalari nazarda tutilsa, funksional jihatlari deganda aynan muloqotga kirishish jarayonida qanday ko'nikmalar bolaga zarur bo'ladi. Ana o'sha jihatlar har doim o'qituvchining e'tiborida turishi kerak. Keyingi makrostrategiya bu intuitiv lingvistikani faollashtirish makrostrategiyasi deyiladi. Bunda bolaga katta hajmdagi matniy ma'lumotni berib, ana o'shani ichidan qonun-qoidani o'zi chiqarib olishiga imkoniyat yaratish nazarda tutiladi. Masalan, bolaga demak avvaldan bola yaxshi bilgan so'zlardan tashkil topgan matn berib, uning ichida bitta notanish so'zni qo'shish mumkin. Yoki aytaylik, ma'lum bir standart konstruksiyani ichida notanish so'zni qo'shish mumkinki, bola shu to'g'risida xulosa chiqara oladi. Masalan, o'zim ilmiy tadqiqotim uchun o'tkazgan bir tajribada Yaponiyaning Gunma prefekturasi markazi degan birikma bor edi. Ana o'sha Yaponiyaning Gunma prefekturasi markazi deyilgan shu birikmani ichida Gunma so'zi 100% tinglovchilarga tushunarsiz so'z. Lekin ularning hammasi aynan mana shu so'zni katta harf bilan yozgan. Bunga sabab demak Gunma prefekturasi o'zbek tilidagi standart konstruksiya. Toshkent shahri, Yakkasaroy tumani kabi yoki Furqat ko'chasi kabi konstruksiyani juda ham ko'p kelganligi va tinglovchi bu narsani o'zini hayoti davomida juda ko'p uchratganligi bilan bog'liqdir. Ya'ni Gunma prefekturasi aynan ot plus ot va uni oxirida uchinchi shaxs egalik qo'shimchasining qo'llanishi bolaga demak bu
ot, atoqli ot ekanligi to'g'risida ma'lumot berilgan. Aynan shunaqa holatlar, demak, intuitiv riskni faollashtirish maqsad strategiyasiga misol bo'la oladi. Keyingi maqsad strategiya bu lingvistik ma'lumotni kontekstda berish. Bu maqsad strategiyaga inson ongining ishlash tabiatiga yaqinligini yana bir bor urg'ulaydi. Xususan inson tilini ishlatar ekan, u har doim kontekstga asoslanadi. Ya'ni kontekst hal qiluvchi vazifani bajaradi. Masalan, arab tilidagi matnlarda o'sha biz o'rgangan harakat belgilari qo'yilmaydi, ya'ni uning tovushlari qo'yilmaydi. Shakl agar mabodo bir xil bo'lib qoladigan bo'lsa ham, o'sha arab tilida so'zlashuvchi odam o'zining tajribasini aytib bergandi. Ya'ni kontekstga qarab turib, so'z qaysiriga hal qilib ketaveradi. Yoki biz ham o'zimiz tajribamizda masalan, omonim so'zlarga duch keladigan bo'lsak, kontekstual ma'no o'sha so'z aynan qaysi ma'noda kelayotganini hal qiladigan masaladir. Xuddi shunday, demak, lingvistik ma'lumotni kontekstda berish deganda o'sha qanaqadir grammatik qoida, qanaqadir yangi so'z, qanaqadir ma'noni ko'chishi bilan bog'liq hodisalar o'sha kontekstni ichida berilganda miya uchun uni qabul qilish qulayroq bo'ladi. Ya'ni mana shu holatda berilishi o'rganuvchini o'rganish jarayoni samarali bo'lishini ta'minlaydi. Keyingi maqsad strategiya, demak, lisoniy malakalarni integratsiyalash. Demak, bunda o'sha 4 ta lisoniy malaka ko'zda tutilyapti: eshitish, gapirish, o'qish va yozish. Bu malakalarni darslar jarayonida uyg'unlashtirishga harakat qilishga e'tibor berish kerak. Ya'ni garchi bu malakalar bir-biridan ma'lum jihatlarga ko'ra farqlansa-da, ularning hammasi birgalikda, demak, semantik tizimga birlashadi. Va semantik tizimga birlashganligi uchun ham tilning umumiy inkosini rivojlantirishga xizmat qiladi. Ana shuning uchun ham u lisoniy malakadan bu lisoniy malakaga o'tishga undaydigan mashqlar, shunaqa mashg'ulotlarning bo'lishi maqsadga muvofiqdir. Keyingi strategiya bu ijtimoiy muvofiqlikka ishonch hosil qilish. Ya'ni bunda ijtimoiy, siyosiy, iqtisodiy ta'limga nisbatan hushyorlik nazarda tutiladi. Til materiali, masalan, aytaylik, boshqa til berilgan holatda yoki aynan ona til berilgan holatda ham matnlarga jiddiy e'tibor berish kerakki, u aynan shu muhitda, shu guruhni tashkil etuvchilarning, demak, ijtimoiy mansubligiga yoki qanaqadir boshqa xususiyatlariga salbiy ta'sir qilmasligi kerak. Demak, bugun sizlar bilanmiz. Postmetod ta'lim tushunchasi, uning tamoyillari, uning asosidagi makrostrategiyalar to'g'risida gaplashdik. E'tiboringiz uchun rahmat.